Men baxtni ko'rganman, aniq. O'rtadan nogahon kelgan ro'baro, qish kuni paltoga olgan o'ranib, besas bir hayratda qotganman. Voy bu yo'lkalar chetida baland chinorlar, qator tizilishgan beharakat jim, dong qotgan bekatlar, qorlar, shiorlar, ammo baxt ekanini bilmagan hech kim. Baxt juda chiroyli edi, chiroyli sovuqda yuzin yashnashi, hatto qor poyida g'irchillar edi. Tanini essa ham o'tkir poshnasi, yuzi tegrasida ro'moli tuman, lollikdan boshqa hol bo'lgan edi man. Uni ko'rib ishq boshlangan edi. Men baxtni ko'rganman, aniq. Hatto ko'zlarimiz uchrashgan bir zum, o'rtada bo'lmagan salomu alik, faqat lablariga qo'ngan tabassum. Shu tarz o'tib ketgan yonimdan tashxis, jonim chiqmaslikka udam yaragan. O'girilib qarasam ortimga ilkis, ishoning, ishonmang, baxt ham qaragan. Shundan buyon menga bu dunyo bir pul, nomard g'alvalari berolmas ozor. Yuragim erta kech she'r bilan mashg'ul. Baxtni uchratganman, nima g'amim bor? Yonib kirib kelsam yurishim sarbast, fasod davralariga g'iybat tinadi. Axir menga hech kim kelolmaydi bas. Baxtga duch kelganim hamma biladi. Mardligim bilishar do'sti yov ogoh. Nechun yur deb baxtni qistamaganman. Baxtni etmaganman men uchun hamroh. Bebaxt bo'lishni istamaganman.